Shuning uchun bu yerdan hamma qochibdi biza. Oniroqqa boring, ya bunalar. Yuringlar. Elə şam namazını o'qib bo'ldik. Madinadamiz. Shuning uchun buniga suv urib turgani uchun hech kim kelmaydi ekanda. Ha, Biza joy bo'sh deb Elə ansiyalar bilan Joy birga bo'sh deb o'qidik. Shom namozini o'qib bo'ldik. Xudo xolasa endi xuftoni kutib shu yerda Madinada geshda o'tirajaqmiz. Ertang Xudo xolasa Bamdod o'qigandan keyin Makkaga yo'l olamiz. Allohim Rabbim o'zi yo'llarimizni ochib bergay. Bugun duolar o'qib Madina bilan xayrlashamiz Xudo xolasa o'rtoqlar. Bugun Madinada oxirgi kunimiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Like'lari bosib obuna bo'lib turinglar. Ayimjon momani kanalini ham rivojlantiringlar. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Allohim uylarimizga sog' omon borg'aymiz. Alloh taolo egam Xudoyim hammani shu yerlarga kelmak nasib etgay. Shu videolarni ko'rgan odamlarning hammasi shu yerga kelib bizlarga o'xshab shomdan, xufton, bamdod namozlari, asr namozlari, nafl, tahajjud namozlari o'qib Allohdan dilaklar dilasinlar. Xudoyim shularning yo'llarini ham ochib bergaysan. Qarindosh, to'g'on, bala uka, bola chog'am ham shu yerlarga kelib, aqtiqcha ulug'larim ham mendan keyin shu yerlarga kelib duolar o'qib, Xudoyim namozlar o'qib, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ravzalaridan qo'llari bilan ushlab aylanib chiqmoq nasib etsin. Astag'furullahim, astag'furullahim, astag'furullahim. Allohdan uzr so'raymiz Xudoyjonim. Yaxshi kunlar bergay Xudoyim hammaga.